Turkiya o'ziga nisbatan yangi AQSh sanksiyalarini halokatli xato deb qoraladi. Bunga javob qaytarishi. Bu esa NATO ittifoqchilari bilan munosabatlariga dars yetkazish ehtimolidan ogohlantirdi. Turkiya Rossiyaning S-400 Zenit raketa tizimini sotib olgani uchun 14 dekabr kuni Amerika Qo'shma Shtatlari Turkiyaga nisbatan sanksiya joriy etgani haqida e'lon qildi. AQShga ko'ra, Rossiyaning yer quruqlik raketa tizimi NATO texnologiyalariga mos kelmaydi va Yevroatlantik ittifoq uchun tahdid paydo qiladi. Turkiya Rossiya Zenit raketa tizimini 2017 yili sotib olishga qaror qilgan, ular 2019 yili Turkiyaga yetib borgan edi. AQSh esa Turkiyani bundan qaytarishga, aksincha o'zining Patriot raketa tizimini xarid qilishga chaqirgan edi. O'z qaroridan voz kechmagani uchun Turkiyani Amerika Qo'shma Shtatlari eng so'nggi qiruvchi samolyotlari F-35 ni ishlab chiqarish va ehtiyot qismlari bilan ta'minlash dasturidan chiqarib tashladi. Turkiya AQShni o'zining sanksiya qarorini qayta ko'rib chiqishga chaqirdi. Prezident Rajab Toyib Erdo'g'on: NATO'dagi ittifoqchimiz AQShdan biz sanksiyalarni emas, terrorchi tashkilotlarga urushimizda dastaklovni kutamiz, deb aytdi. AQShning Turkiyaga nisbatan sanksiya qarorini Rossiya ham qoralab chiqdi.